Ya assalomu alaykum, o'rtoqlar jigarlarim, men radnoylarim. O'rtoqlar, xabaringlar bor, 2000 garantli gift qizibman. Shu bilan umuman gift qilmayman. Meni direktimga umuman yozib bo'lmayapti, efirda ham aytishdi boyim. Mobodo direktimga yoza olmayotgan bo'lsanglar, mana mana shu karta deb yozib qo'ysanglar, sizlarga javob yozamiz. Direktimga yozib bo'lsa, reklamni profilimga o'tib, reklamni profilimni direktiga yozsanglar ham bo'ladi, o'rtoqlar. Men bunga tegibdi. Takishda o'rtoqlar shoshilamiz, bundan keyin umuman gift qilinmaydi. Faqat ijod auditoriyani ko'tartirish. Xudo xohlasa o'rtoqlar 1 million bo'lamiz. Mashi yilni o'zida nasib bo'lsa, takishda o'rtoqlar oxirgi gifta qatnashib olinglar. Omad barchalarga.